Hammaga salom. Dala 20 turda ko'plab tangalarni sarflab, 222 ming dan ortiq tangalarni sarflab, Asiriya futbolchilarini yig'ish haqidagi videoyimizning ikkinchi qismi ham davom etadi. Birinchi qismda biz ko'pgina Asiriyaning futbolchilarini va Italiya terma jamoasining futbolchilarini tarkibga yig'ib olgan edik va bu galgi videoda yana shunday qidiruvlarimizni ishga solib, shunday futbolchilarni topishga harakat qilamiz. Va hozircha oq kartali futbolchilarni sotib yuborsak ham bo'laveradi videoning boshidan. Ular bizga biroz xalaqit berishadi, kartali futbolchilar. O'tgan galgi videoda Chayxonoglu, Tonali hamda boshqa kuchli italiyalik futbolchilarni, ko'proq Italiya A seriyada o'ynaydigan futbolchilarni tarkibga jamlay olgan edik. Bizga qidiruvda ko'ringan edi. Va bu qidiruvlarimiz uchun 50 mingdan ortiq tanga sarflangan edi va bu galgi videoda ham iloji boricha yana 50 mingdan ortiq tanga sarflashga harakat qilamiz. Balki undan ham ko'proq tanga sarflashimiz mumkin. Nima bo'lsa-da biz tarkibimizda ko'proq A seriyaning futbolchilarini yig'a olishimiz kerak. Hali bizga Lukaku, Lautaro Martinez, Paulo Dybala va boshqa italiyalik A seriyalik futbolchilar ko'rinmadi. Hozir maksimum futbolchilarimiz saqlab qoldik. Va mana qidiruvlarimizni yana davom ettiramiz. Bu galgi qidiruvda o'rtadagi rar qidiruvimiz 216 ta tanga sarflanadigan qidiruv va 450 ta tanga sarflanadigan qidiruvlarda videoyimizni davom ettiramiz. Xo'p, bizga videoning boshidan Laporta hamda Akanji ismli futbolchilar paydo bo'lishmoqda, lekin ularni ham sotib ola olmaymiz. Bizga Abraham paydo bo'lmoqda, Romaning asosiy hujumchisi hisoblanadi. Ushbu hujumchi va Eldor Shomurodov bilan asosiy tarkib uchun anchagina kurashishadi. Bo'ylari bilan Doku ham paydo bo'lmoqda, Manchester City futbolchisi. Uni ham sotib ola olmaymiz. O'tgan gal videolarda aytishni unutibmiz, bizga A seriyadan Juventus, Inter Milan, Milan va Napolilar juda ham mashhur klublar hisoblanadi, lekin Romani ham alohida aytib o'tishimiz kerak. Hozir shu joyda Barella ham paydo bo'lmoqda, darajasi 82 bo'lgan Inter Milanning asosiy yarim himoyachilaridan biri hisoblanadi va italiyalik yaxshi futbolchi. Raqamlari ham ajoyib. 82 darajaga arziydigan futbolchi. Roma mavzusida qolgan edik. Roma ham ajoyib klub hisoblanadi. Hozircha uning ishlari unchalik ham yurishmayotgan bo'lsa, Romaning o'yinlari, lekin undagi futbolchilar ko'plab futbolchilar yulduz futbolchilar hisoblanadi. Va kelajakda ushbu klub ham yaxshi o'rinlarni egallay olishsa kerak A seriyada. Vau, Osimhen paydo bo'lmoqda, Napolining hozircha Turkiyaga transfer qilingan futbolchisi. Napoli tarkibida bu ajoyib mavsumlar o'tkazgan edi Osimhen va Nigeriya terma jamoasida ham yaxshi o'yinlar o'tkazadi. Uning darajasi ham 83, shunga yarasha uni yaxshigina full qilib kuchaytirish imkoniyatingiz bor va Dallas 25 da ushbu futbolchi yo'qolib ketishi mumkin. Uni sotib olishni maslahat beraman sizlarga ham. Yana qidiruvlarimizni ishga solamiz. Paul. Yo'q, Paul ham. Va yana italiyalik Biraghi ismli futbolchi paydo bo'ldi. Uni ham sotib olayotdim. Bizning tarkibimizda bo'lishga arziydigan futbolchilar qatorida ko'k kartali futbolchi ekan. Oq kartali italiyalik futbolchilarni sotib olayotganim yo'q. Va Ramos hamda Salibalar birdaniga paydo bo'lishmoqda. Lekin ikkalasi ham A seriyada o'ynamaganligi uchun ularni ham sotib ola olmaymiz. Xo'p, yana qidiruvlarni ishga solamiz. Ancha chiqish qiyinlashmoqda yana A seriya futbolchilarini. Sterling ham paydo bo'lmoqda, hozir Chelsea tarkibida o'ynayotgan, avvallari darajasi yaxshi bo'lgan futbolchi.
Hariya xo'p. Hamma seriyada bo'lmasa kerak. Bizga Moreno hamda Fodenlar paydo bo'lishmoqda, lekin ular ham seriyada o'ynashmaydi. 3 bu videolarda tarkiblar, jamoalar tuzish videolarimizda men biroz xatoliklar qiladigan bo'lsam, avvaldan uzr so'rayman, chunki bilasizlar, bunday tarkib yig'ish videolari biroz qiyinroq bo'ladi. Barcha futbolchilarning ismini yodlab qolish qiyin. Va ayniqsa biz Seriyaning ko'plab o'yinlarini kuzatmaymiz, ko'plab futbolchilarni, shuning uchun men ham tanimayman. Xo'p, endi ham paydo bo'lmoqda. Show. Hop, yana qidiruvlarga qaytamiz. Nomad. Ispaniyalik futbolchilar paravarga paydo bo'lishdi. Vau, bizga Chesney ham paydo bo'lmoqda. Albatta Chesneyni sotib olishimiz kerak. Bilamiz, ushbu darvozabon Juventus safida ancha vaqtdan beri darvozani qo'riqlab borar edi va bu yilga kelib u boshqa bir top 5 ligadan tashqari klublarga transfer qilindi. Shuning uchun ushbu futbolchi ham dalasidan yo'q bo'lib ketishi kutilmoqda va Polsha terma jamoasi ham dalasida yo'q. Agarda u terma jamoasi bo'lganida dalasida qolish imkoniyati bo'lar edi. Uni ham sotib olganimiz yaxshi bo'ldi. Bizda yana bir, yana 2 nafar mashhur darvozabonlar qolmoqda, ya'ni Sommer hamda Milan darvozaboni Maingan ismli darvozabon. Ularni ham agarda transferlardan mana shu qidiruvlarimizdan ko'rinadigan bo'lsa albatta sotib olamiz. Vau, bizda Lautaro Martinez paydo bo'lmoqda. Hozirgi vaqtda menimcha Seriyaning eng yaxshi futbolchisi deb aytsak bo'laveradi ushbu futbolchini. Argentinalik va Argentinaning chempion bo'lishlarida ham anchagina rol o'ynaydi ushbu futbolchi. Hozirda uning darajasi 84 bo'lib, zarbalari ham ajoyib 94 gacha ko'tarilib ketdi 24 da. Yana qidiruvlarni ishga solamiz. Keyin yana bir paydo bo'lmoqda. Inter Milanning ko'plab futbolchilari bizga paydo bo'ldi. Ko'plab futbolchilarni sotib oldik. Juventus va Napolining juda ham futbolchilari chiqish qiyin bo'lmoqda. Ayniqsa Napolining Kvaratskhelia ismli futbolchisi hujumchisiga men ko'proq qiziqaman. Yaxshi futbolchi hisoblanadi u ham. Salamiz. Bizda Mancini ismli himoyachi paydo bo'lmoqda, darajasi 76. Menimcha u Italiya terma jamoasida asosiy himoyachilardan biri bo'lsa kerak. Uni ham sotib olaverdik. A seriyada Roma tarkibida o'ynasa kerak ushbu futbolchi ham. Hurmasi shunaqaydi. Boshqa futbolchilarni ham qidiramiz. Qidiruv biroz omadsiz bo'lmoqda. Mandek yana bir bor paydo bo'lmoqda bizga. Uni ham sotib ololmaymiz. Bizning tangalarimiz 123 minggacha kamayib ketdi. Biz deyarli 100 ming tangani ishlatishga ulguribmiz ushbu videolar davomida. Ederslar paydo bo'lmoqda. Oh, Danfres Inter Milanning yana bir yarim himoyachisi bizga paydo bo'ldi. O'zi Inter Milanda 5 nafar yarim himoyachi bilan o'ynardi Inter Milan. Ular orasida Danfres ham bor edi. Darajasi 80 bo'lib, yaxshi holatga keldi. Danfres ham 24 da. O'zi aslida 24 da ko'plab futbolchilarning darajasi juda ham ko'tarilib ketdi. Ayniqsa Inter Milan futbolchilari, ko'plab futbolchilari sariq kartali, deyarli barcha futbolchilari sariq kartali bo'lishga ulgurdi.
saliba yana bir bor paydo bo'lmoqda. Matias. Yuz ming tengagacha ishlatishga harakat qilamiz shu video davomida. Bu galgi videomizning ham vaqti biroz ko'payib ketmoqda. Va shuni o'zida biz anchagina futbolchilarni yig'ishga ulgurdik. Turinilar paydo bo'lishmoqda. Kurtua. Bir 114 ming tangamiz qoldi. 100 ming tanga qoldirish kerak. Holandlar yana bir paydo bo'ldi-yu, lekin ularni ham sotib olmadik. Rodri hamda Ruben Diyeshlar baravariga 84 va 86 darajali futbolchilar ham paydo bo'lmoqda, lekin videoyimiz qoidasiga binoan ularni ham sotib ololmaymiz. Sotib olganimizda yaxshi bo'lar edi-yu, lekin biz A-seriya futbolchilarini tarkibga yig'moqdamiz. Qiyin bo'lmoqda. Torreslar ham chiqdi. Kurtualar 110 ming tanga bizda qoldi. Yana qidiruvlarni davom ettiramiz va Leo paydo bo'lmoqda. Leoni bilamiz. Milan tarkibidagi eng yaxshi hujumchilardan biri hisoblanadi. Va hamma bo'ldik, mana es Rafael Leao. Es carrilero es. Bizning tarkibimiz Leao o'z bilan ham anchagina kuchayish kildi. Lautaro Martinez bor unga sherik. Ko'proq Kvaratskhelia chiqishini xohlagan edim ushbu videolarda, lekin u ham chiqmadi. Lukakular ham bizga ko'ringani yo'q, hali qidiruvlarda. Raul Arbiollar ham. Ular ham paydo bo'lmoqda. Bizning 105 mingta tangamiz qoldi. Hozircha. Deyarli oxirgi qidiruvlarimizga yaqinlashib qoldik. Oh! Federico Chiesa ham bizga paydo bo'ldi. Darajasi 80 bo'lgan ajoyib hujumchi. Uning o'yinlari ko'pchilikka yoqsa kerak. Va hozir u Liverpoolga transfer qilindi Juventusdan. Lekin u Italiya terma jamoasida to'p surganligi uchun, italiyalik bo'lganligi uchun albatta uni ham sotib olaverdim. Albatta u bizning tarkibimizga bo'lishga arziydigan futbolchilardan biri. Hozir bizda 101 ming tanga va oxirgi qidiruvimizni ham ishga solamiz. Hozir. Hop. Odegaard paydo bo'ldi, lekin uni ham sotib ola olmaymiz. Va tarkibimizga qaytadigan bo'lsak, mana bunday chegirmalar ham kelibdi. Tarkibimizga qaytadigan bo'lsak, biz anchagina A-seriya futbolchilarini yig'ishga ko'ribmiz. Hozir ularni birma-bir tarkibga, asosiy tarkiblarga joylab olamiz. Kesani qanot qo'yadigan bo'lsak yaxshi. Lautaro Martinez, Dumfries. Osimhenga joy yetishmayapti. Hattoki Osimhenni Tonali o'rniga joylashtiradigan bo'lsak arziydi va yana Barellaga ham joy yetmayapti hozir. Barellani menimcha himoyaga qo'yib tursak yaxshi bo'lardi. Tonalini ham va Mancini ismli ajoyib himoyachi, bo'yi 1.90 bo'lgan himoyachini. Ketik, mana biz shu bilan anchagina A-seriyaning va Italiyaning futbolchilarini yig'ib oldik tarkibimizga. Hozircha jamoamiz reytingi ham 81.1 gacha ko'tarila olibdi. Videoni hozircha bu joyini tugatishga majbur bo'laman. Mana ushbu videoyimizni ham ko'rdingiz. Qo'ldan kelgancha sizlar uchun shunday tarkib yig'ishga 120 mingdan ortiq tanga sarfladik.
Hozircha shunga ham shu deyilgan tarkibimizga ham rozi bo'lib turaverasizlar. Tarkib yig'ish videolari biroz qiyin bo'lmoqda. To'g'risini aytsam omadsiz bo'lmoqda. Agarda o'ynab ushbu akkauntga tarkib yig'iladigan bo'lsa, ushbu akkauntni bemalol kuchaytirib borishga ham yetadigan tangalar edi. Lekin biz tangalarga achimaymiz. Ushbu tangalarni o'zi avtomatik tarzda o'ynab yig'ilgan tangalar hisoblanadi. Va bu galgi videoyimiz ham biroz cho'zilgan bo'lsa-da shu joyiga yakun yasaymiz videoyimizga. Sizlar bilan Ismoil bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.